Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, hisori qo'y ishqibozlari va Tojikiston qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga shanba, 18-mart biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devotekislaldiye ko'pchilik kutgan va sog'ingan. Toza qonli hisori qo'zi qo'chqorlarimizdan yangi partiya nomer adinlari yetib keldi azizlar. Xudo xolasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizning narx-navolari qanday, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz va albatta mana shu qo'zi qo'chqorlarimizga ishqiboz bo'lsangiz, bir donagina podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kirib borar ekan mana shunday chiroyli va sifatli qo'ylarni va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devotekislaldan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni qo'ying bormi desa, bor deydigan. Haqiqiy toza qonli, nasllikka, urug'likka, xullas yaxshi niyatda qo'y qilib, bir yetala, bir nevaralarimga, farzandlarimga olib beraman degan aka-ukalarimiz uchun mana shu qo'ylarimizni tavsiya qilib qolamiz azizlar. Ya'ni 3 oylikka to'lgan, xudo xolasa bundan buyog'iga bergan yemingizni yeb sizni biznesingizni 2-3 baravarga da oshiradigan holatdagi qo'zilarimizdan yetib keldi azizlar. Qiziqqanlar shoshilamiz, ekraningizdagi raqamlarga 24 soat davomida biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni, ya'ni qo'zi qo'chqori va savollarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Qo'zilarga bittadan baho berib qo'yamiz, bir donagina havas qildim Asilbek, xudo xolasa mana shunday qo'ylardan eng kamida bir 200-300 ta boqishli nasib qilsin degan akalarimiz tirsillatib laykni bosib qo'yamiz. Mo, qaranglar mo, jonavorlarni bir biridan go'zallari, kashtanidan deysizmi, qorasidan deysizmi, xullas mana bu yerda mana edolbayarashaniskiysidan desalaring bunaqalardan ham kelgan. Mana shu video davomida ularni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Mo, qaranglar mo, jonavorlar haqiqiy simlaridan, tozalaridan xudo xolasa. Jonavorlar qaranglar, bir biridan go'zal a. Mana haqiqiy kashtan parodalaridan mana. Shapaloqlar bo'lsin a mana shu qo'zilarimizga ham. Jonavorlar mo, qaranglar. 3 oylikka to'lgan, sutga to'ygan variantlaridan mana. Bundan buyog'iga berganingiz yeydiganlaridan. Mo, qaranglar, hurmatli obunachilar, juda ham bo'lacha narsalar keldi. Soni 70 boshdan ziyod, qiziqqanlar bemalol kelaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli narxlarda, optim narxlarda O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib beramiz. Endi bu qo'zilarimizni ming gapiri ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yug'i suyug'i, arig'i semizi 1,600,000 so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlarga xudo xolasa tirsillatib laykni bosadigan qo'ylardan jonavorlar. 1,600,000 so'mdan xudo xolasa boqaman yaxshi niyatda deganlarga optimga baho qo'yyapmiz. Agarda siz ichidan bitta, ikkita, to'rtta, oltita, sakkizta, o'nta tanlab olaman siz, uni holatiga qarab turib kelishiladi. Sababi bu qo'zilarimiz ichida kichikroq variantdagilari ham bor va kattaroq variantdagilari ham bor. Kichikrog'i kichikroq narxda, kattarog'i kattaroq narxda. To'g'risi bitta narsani inobatga olinglarda. Misol hozirgi paytda 1 million, 1.5 millionga ham bolali qo'y berishi mumkin. Lekin qo'y bilan qo'yni farqi bor. Sababi oddiy misol bozorga do'ppi olganingizsiz, do'ppini ham 5 millikligi ham bor, 50 millikligi ham bor, 500 millikligi ham bor. Endi qaysi do'ppini olib kiyish o'zingizga havola. Ya'ni sifatli narsa doimo sifatligicha va narxi balandligicha qoladi. Lekin hozir bu qo'zlarimiz bundan arzon narx bo'lmasa kerak. Faqatgina Asilbek us kanalida mana shunday arzon va sifatli qo'ylarni ko'rib borishlaring mumkin azizlar. Xudo xolasa qo'ylarni boqqan saringiz sizni daromadingizni 2-3 baravarga dor oshiradi. Bu sinalgan usul. Hozirgi paytda 60%, 65% gada, 70% gada mana shu qo'zilarimiz juda go'shtlarni beryapti. Xudo xolasa qo'zilarni mana qaranglar, bir-biridan go'zallaridan nabiralaringizga yaxshi niyatda bir olib borib 4 dona tashab qo'ya, bir nevaralarim, o'g'illarim, farzandlarim bir o'ynab katta qilib qo'yishadi, baraka keltiradi degan aka-ukalarimiz shoshilamiz, ekraningizdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'lanishlaring mumkin. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanishlaring mumkin. Xudo xolasa imkon qadar biz dastavkalarda chiroyli narxlarda, kelishtirilgan narxlarda
yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. 5 tadan oshig'i Farg'ona viloyati bo'yicha bepul, 10 tadan oshig'i olganlarga O'zbekiston bo'yicha kelishilgan holda dastavkalarni yetkazib beramiz azizlar. Mana qaranglar, bu bo'ylari uzunligini. Shapaloqlar bo'lsin mana shu qo'zilarimizga. Xudo xolasa bizda Edilbay va Arashan qo'zilarimizdan ham kelgan, ularni ham sizlarga bir qator chiqarib ko'rsatamiz. O'zlaring baho berib, qaysinisidan olsangiz olib o'zingizga yoqqanidan olaverasiz. O'sha aytaman-ku har gapimda. Kimgadir yoqar lola, kimatir gul shaydoz deb tirsillatib aytib o'saveramiz va albatta bizga ham Asilbek mana shunday qo'ylardan eng kamida bir 200 ta, 500 ta, 1000 ta, 1000 ta boqishli nasib qilsin. Siz kelib bir siyomkalarni qilib bir maza qilib O'zbekiston xalqimizga mana shunday toza qonli qo'ylarni ulashishda biz davom etamiz azizlar. Xudo xolasa bizdan uzoqlashmang, biz mana shu qo'ylarimizni ko'rsatishni boshladik. Bular kirgizib yuboraveramiz. Hozir mana qarang, qorasini ochib yuboringlar-da qorasini. Jonavorlar qaranglar bir-birini. Dog'limon qaranglar jonavorlarni. Like bosadiganlarini. Hurmatli obunachilar, mana qo'zilarimizdan Edilbay va Rashan parodasidan so'raganlarga jonavorlar qo'chqor soliq. Bu solig'i bor ablar ichida. Bor. Bormi soliq? Soliq bitta ikkita bo'lsa xolos. Shunaqa bir donami shunaqa bor xolos. Soliqlari yo'q, asosan qo'chqonlari. Nasllikka, urug'likka. Jonavorlar qaranglar, bir-biridan go'zallaridan. Tik dumba, raketa dumba, xudo xolasa naslga boqsangiz arziydigan zotlaridan. Mana havas qilganlar bormi mana? Bularda hozir soni nechta hozir bitta bular? 15 dona. 15 dona bir komplek, bir qora. Ya'ni bu 3 ga 4 qoraga shunday hammasini birdaniga shunday tashab qo'yasiz, yemni berib biznesni rivojlantiraverasiz-da. Oyiga eng kamida 200-300 dollardan boshlab 1000 dollarga da daromad qilaman degan akalarimiz qo'y boqish biznesini taklif qilaman. Qachongadir musovirda ishlaymiz. O'zimizda ham bizneslarni zo'ri bor-ku. Xudo xolasa kelib O'zbekistonimizda mana shunday bizneslarni qilaylik degan akalarimizga mana shu qo'zi qo'chqor boqish, ya'ni mana bunday bolali qo'ylar boqish bizneslarini bizning videolarimizni ko'rib borsalar ham biz sizlarga zo'r va ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Bu jonavorlarni qaranglar buni. Qo'zimiz nima deyapti? Mana shu qo'zimiz uchun addushi bitta like bosishga arziydimi? Like bosib obuna bo'lib, podlista qilib, qo'yish quvozlariga va chorva guruhlariga tarqatib qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Endi to'g'risi, bu qo'zlarimizni narxi bor. Optimga 15 tani bir joniga olaman deganlarga 1 million 700 mingdan qilib beramiz. Qiziqqanlar tirsillatib like bosib qo'yib, qo'ng'iroqni qilaveramiz. Bog'lanamiz. Agarda misol mana shunday Edilbay va Arashan parodalardan saril bo'lsa, ulardan Hisori parodasi, Hisoridan. Qaysindan siz biz sizga chiroyli narxlarda yetkazib berishga harakatlanamiz. 1 million 700 ming so'mdan. Shoshilamiz azizlar. Do'stlar, mana ko'rdilaring, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Bizni kuzatishda davom etinglar. Abeddan keyin xudo xolasa bolalik Edilbay va Arashan paroda qo'ylardi bolaliklaridan ham kelgan. Ularni ham sizlarga qo'limizdan kelgancha siyomkalarni chiqarib borishdan biz to'xtamaymiz azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlarni chorvasiga doimo baraka tilaymiz.